Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun bedana boqish biznesiga atalgan videoroliklarni yakuniy qismini oldik. Bugun sizlarga taqdim etamiz yakuniy qismini. Do'stlar, bu bedana boqish biznesi haqida hali eshitmagan odamlar bor ekan. Shu bedana boqish biznesi haqida kimlargadir gapirsam, aytishdi, chimchiqni go'shti ham go'shtmi deyishdi. Shunday ekan, o'shandaqa shunaqa savollarga javob tariqasida shu videoni bugun taqdim etamiz. Ko'ring, videoni oxirigacha ko'rsangiz, do'stlar, videoni oxirida shu bedana boqish biznesi orqali 1 yilda erishilgan natijalarni ko'rsatganman. O'ylaymanki, sizga yoqadi. Marhamat, tomosha qiling. Videoni oxirida yana bir xulosa o'rnida yana bir suhbatlashamiz. Marhamat, tomosha qiling do'stlar. Mana do'stlar, 4-chi qismni boshlaymiz. Mana men alohida qilib ajratib qo'ydim 4 ta parodalik bedanalar. Bundan birinchisi mana bu oqarib turgani. Bu Texas deb nomlanadi. Mana bu sariqroq uni yonida turib ko'rinayotgan bo'lsa kerak. Bunisi Manjurni deyiladi. Undan keyin men alohida qilib ko'rsatay, mana bu turgan qorayrog'i bu Faravon deb nomlanadi. Mana bu ko'kragida ozgina oqi bor. Bu juda ham noyobroq sorti. Buni topilishi ham qiyin. Keyin sotib olsangiz qimmatrog'iga sotib olasiz mana. Ko'rinadigan bo'lsa, yuragi dog'i chiroyliroq bo'lib turadi. Ko'rinishi ham chiroyli bo'lasini. Buning nomi Smoking deylar ekan. O'zim ham bilmasdim buning nomini. So'rab egasidan bildim. Keyin do'stlar, oldingi videolarda aytib o'tish esimdan chiqqan. Mana ko'rib turganingiz, o'sha bedanalar turadigan 40 ta bedana turadigan kletka hisoblanadi. Buni o'lchamlarini aytib o'tish, qanday qilib yasash haqida aytib o'tmagan ekanman, o'shani aytib o'tmoqchi bo'lib harakat qilyapman sizlarga. Buni uzunligi 1 metr. Eniga 1.5 metr, 50 santimetr eniga. Uzunligi 1 metr, eniga 50 santimetr. Buni balandligi, mana balandligini ko'rsataman. Mana. Buni balandligi 15 santimetr. O'ylaymanki, tushunarliroq bo'ldi deb o'ylayman. Endi boshqa Endi tuxum qo'yadigan bedanalarni ko'rsataman hozir sizlarga. Mana do'stlar, o'sha men aytgan tuxum qo'yadigan bedanalar, bularda setkalari alohida bo'ladi. Boshqacha ko'rinishga ega bo'ladi, chunki bular tuxum tutqandan keyin tagidan buni karmoshkasining tagidan yumalab chiqib kelib, mana bu yerga to'planadi. Bugun ertalab terib olingan tuxumlar, hozir o'shaning uchun kam. Uzoqroqdan bir ko'rsatay sizlarga. Bu boshqa xonadagi faqat bular tuxum beradi, boshqa hech narsa emas. Yemini solasiz, tuxumini terib olasiz. Suvi avtomatik kelib turadi. Mana bu tomonlarda ham bor. Bu tomonlarni ham ko'rsatib o'taman. Do'stlar, yana aytib o'tmoqchi bo'lganim, bu bedanalar umuman boshqacha kombikorm yeyishadi. Bularda kombikorm boshqacha tuxum tug'diradigan kombikorm bo'ladi. Bular kombikormini tarkibida bir boshqacha ximikatlar bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi juda qimmat emas. O'sha eng arzon kombikormdan biri 100 rubl,
150 rubl qimmat turadi bir qopi. Narxi atak bir xil. Mana ko'rdingiz, buni setkasi umuman boshqacha yasaladi. Bitta shtobi tagida tuxum tuqqandan keyin tagidan yumalab chiqib kelish uchun shunda alohida mana bunda ilgaklar qilib qo'yiladi. Yumalab chiqib kelib, mana shu yerga to'xtaydigan qilib mana. Mana shu tuxumlar tug'ilgan. 2 soat oldi. Yumalab chiqib kelib, mana shu yerga to'planadi. Keyin bedananing shunaqa yaxshi tomoni bor, o'zini tuxumini o'zi yemaydi hech qachon. Tovuqlar, agar tovuq boqqan bo'lsangiz, o'zini tuxumini o'zi yeb qo'yadigan odat chiqadi. A bedanalarda unaqa emas, hech qachon tegmaydi. Buning uchun menimcha shu qorni och qolgan tovuqlar ham shu qorni och qolganidan yeb qo'ysa kerak. Agar ularni ham qorni to'xtursa, tovuq ham yemasa kerak, o'zini tuxumini o'zi. Mana shunaqa do'stlar, mana ko'rdingiz. Endi bu bedanalarni qanday qilib so'yish sharoitini ko'rsataman, lekin so'yish jarayonini kecha bo'lib o'tib ketgan ekan, bugun siyomga qilaman desam, kecha so'yib bo'ldik, bugun so'ymaymiz deyishdi. Shunga uzr so'rayman, so'yish jarayonini ola olmadim, lekin qanday qilib so'yish haqida tushuntirish berib o'tib ketaman. Shu apparatlari bo'lsa, apparatlarni ko'rsatib o'tib ketaman. Mana do'stlar, bedanalar mana shu yerda so'yiladi. Ozgina uzr so'rayman, sal bardayroq bo'lib qoldi. Uboshchimiz bir qatadan beri kelmayotgan ekan. Do'stlar, birinchi so'yilish jarayoni. Bu yerda bu instrumentlar hammasi qo'lda yasalgan. Hamma narsa ekonomichni, xuddi bir zavodda qilinganda emas. Bu instrumentimiz do'stlar so'yadigan instrument. Bunga bedanani solasiz. Mana misol uchun mana bedana bo'lsa, buni ichiga solasiz. Buni tagida ham teshigi bor. Ko'rdingizmi, kallasi chiqib kelib turadi. Kallasini olasiz, so'yiladi. Keyin so'yilgan bedanani mana bu yerda issiq suv turadi. Issiq suvga so'yilgan bedanani issiq suvga solinadi. Sizlarga aniqroq bo'lish uchun tushuntirib o'tib ketyapman. Bu issiq suvda turib, yaxshilab patlanish holatiga kelgandan keyin, keyin mana bu mashinkaga solasiz. Va bu mashinka aylantirib bu patlab beradi va patlari esa mana bu yerdan chiqib ketadi. Mana yerdan oqib chiqib ketadi. Keyin patlab bo'lingandan keyin mana bu yerda rakvinamiz bor. Tayyor go'shtni rakvinaga sovuq suvga solib qo'yiladi. Mana do'stlar, bedana so'yilgandan keyin mana bunday qilib sovuq suvga solib qo'yiladi. Do'stlar, menga shunday savollar keldi. Chimchiqdi go'shti ham go'sht bo'ladimi deyishdi. O'shaning uchun mana o'sha chimchiqdi go'shti ham go'sht bo'ladimi deganlar uchun mana hozir mana taroziga qo'yib ko'ramiz. O'zingizlar o'z ko'zingizlar bilan ko'rasizlar, mana bir dona bedanani olaman, qo'yaman. Qancha chiqishini ko'rasizlar mana. Sizlarga ko'rinyaptimi? Evet. Sizlarga ko'rinayotgan bo'lsa mana 410 gram. Bitta donasi mana bir donasi 410 gram chiqyapti mana. Endi qo'yaman, yana yoniga yana bittasini qo'yaman. Ikkitasi 780 gram chiqyapti. Endi 3 tasini qo'yaman. 3 tasi mana ko'ryapsiz. 1 kiloyi 155 gram. Bu degani 3 tasi 1 kilo chiqdi degan hisob. Kimdir bu gapga ishondi, kimdir gapga ishonmadi. Shuning uchun ishonmaganlar uchun mana tortib ko'rsatyapman. Bu tayyor so'yilgan bedanani tortilgan go'shti mana. Hozir o'zingiz o'ylab ko'ring, 1 kilo mol go'shtini sotib olish uchun qancha pul sarflaysiz? 1 kilo bedana go'shti qanchaga sotib olinadi?
Şuna kıladan oca çıkacaksınız. Dostlar, şimdi bana şu bedenin arkasından erişilgen neticeni ben sizlere göstereceğim. Bana bunu ise birincisi, Chevrolet Cruze. Şimdi ikincisi bana bunu ise. Bu ikilisi bir yılda erişilgen netice. Dostlar, öyleyim ki video sizlere yoktu. Şimdi kollab kuvvetle varış sizlerden. Şu bilen bedene bakış biznesine atılgın mavzu yapıladı. Şu bilen şu ahırgısı yedi. Hani görüp durganınız bana şöyle bir yıllık neticeler. Görüşkünce dostlar. Sağ ol, buluşken mecbursuz. Mana dostlar, videonu gördünüz, neticelerini gördünüz. Bir tane bedene göşe kança çıkadı? Tör tane bedene göşe neç kilo çıkadı? Hamasını görüp gördünüz, özünüz. Dostlar, bu biznes boyunca iş yürütedigen bolsanız, bu bizneske kızıkadigen bolsanız, hozirgi momentda Özbekistan bozori bu sohada judayam bomboş. Özbekistan bozori bomboş. Talab judayam ko'p. Aynan O'rta Osiyo bozorlarida bu bedananing go'shiga bo'lgan talab judayam kuchli. Nafaqat O'zbekistonda, Tojikistonda ham, Qirg'izistonda ham, Qozog'istonda ham. Qo'yingki hammasi o'sha O'rta Osiyoda qaysi davlat bo'lsa, hammasida shunaqa go'sh. Endi yana bir aytib o'tadigan gapim. Hozirgi vaqtda molning go'shi 350 rubl turadi Rossiya bo'yicha. 350 rubl 375 rublgacha. Bedananing go'shi esa 1 kilogrammi 500 rubl turadi. Agar topa olsangiz. Agar topa olmasangiz 500 rublga ham sotilmaydi Rossiya bozorlarida. Juda ham kam, chunki juda ham kamyob topilishi qiyin bu go'shtni. Shuning uchun do'stlar maslahat beraman. Bu biznesni boshlaylar. Agar qandaydir savollar tug'ilsa, savollarga javob berib o'taman. Bu biznes bilan shug'ullanishni boshlasangiz, uzog'i bilan 60 kunda bu natija berishni boshlaydi. 60 kun. 60 kungacha rasxod qilasiz. Tuxumni inkubatorga qo'yganingizdan boshlab 60 kun sanaysiz. 60 kunda o'zi bedanalar chiqib sizga tuxum berishni boshlaydi yoki bo'lmasa go'sht berishni boshlaydi. Agar siz 1000 ta bedananing tuxumini birdaniga inkubatorga solib chiqarsangiz, shundan 900 ta 850 ta bedananing cho'jasi chiqib keladi. Xohlagan yangi inkubator ham 100% ochmaydi, men bilaman. Shunday ekan, 900 ta bedanani ochtirib chiqazganingizdan keyin u sizga ko'proq tuxum beradi. Ko'proq tuxumidan ko'payadi. Inkubator o'zini tuxumini olib, inkubatorga solasiz, ko'payib boraveradi. Yaxshigina natijaga erishaman desangiz 3 oyda erishasiz. Hozir mana shu men ko'rsatgan joylarda 5000 ta bedananing obroti bo'ladi. Shu 5000 ta bedananing obroti bir haftada 1000 dollarga teng. Bir haftada 1000 dollarlik savdo bo'ladi. Undan rasxodlari bor. Elektrga pul to'lanadi. Donani sotib olinadi. Rasxodlaridan tashqari 700 dollar qoladi. Bu degani har kuniga 100 dollardan degani. Bir haftada 7 kun bo'lsa, har kuniga 100 dollardan o'zingizga qoladi degan gap. Agar yana qandaydir savollar bo'lsa, yaxshisi o'zingiz qiziqsangiz shu biznesga, qandaydir savollar bo'lsa, kommentariyaga yozinglar. Men keyingi sonlarda
javob berib o'taman. Aytib o'tganimdek, bu soha bo'yicha 10 ming soat qonunni bosib o'tganman, hammasiga aqlim yetadi. Bedanani shunda ko'ziga qarab, bu qiz bola bedana, bu o'g'il bola bedana deb qo'rqmasdan ayta olaman. Shu darajaga erishganman. Shunday qilib do'stlar, endi xayrlashamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Salomat bo'lishga majbursiz. Ko'rishguncha do'stlar.